Mana Registonda aylanib yuribmiz. Mana Registonga keldik. Buni hamma kelibdi mana. Biz kelmardik ekanda bu yerlarga mana. Bu narsalar deyapti akam jonini kuydirib. Mo'g'ullarni o'tirishini yerga ko'nikadigan paytda aylangani kelibdi. Mana. Och. Ey, aylanib o'tsa menim boboy. Ulug'bek madrasasi. Buyuk olim Mirzo Ulug'bek farmoni bilan bevosita nazorat ostiga qo'yilgan. Mana, qoching, otaxon. Hop, mana kirib ketyapmiz. Ha, kirib ketyapmiz. Opani panoramasi bor ekan. Mana shunaqa mana ekskursiyamiz davom etyapti. Hop. Mana hali ham kirib chiqa oladi, pul to'ladi-ku. Qani tez. Qulog'iga og'irdi bu jiyan. Voy vo, mana. Chap ko'zing, o'ng ko'zing. Achikda ahvol uzun. Urganim bilinib qolibdi. Malondan beraymi bitta ketasan? Nimadan beraymi? Mana onarda уже hali siqilgani ham bor ekan mana. Oho, chayni piyolalar, shurushkalar. Voy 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 voy. Amerikasi 10 mingdan beraman, narxi 15 ming. Mana cho'girma. Mingda 15 mingdan beraman. Xorazmdan ajoyib. Mana ko'ryapsizlar. Mana endi bosildi. Durib deb o'yladim. Yurish. Bekorga tushyapsan, nima? Qani, yo bismillah. Nima ekan bu yer? No, no, no. Chiqsa bo'lar ekanmi? Bo'lmas ekan. Bo'lmas ekan. Registonda rasmiy tush pulli-da. Aha. Ana yerni qirqib olaveraman hali. Gypsum alabaster we put. Yeah? It becomes like this. After gypsum alabaster. Bismillah. Uy, hop, bu yerda videoga olish mumkin emas ekan, mayli, mumkin ekan. Bismillah. Assalomu alaykum. O, zo'r narsa ekan.